Hammaga salom, bu Texnogol kanali. Bugungi qahramon Samsung Galaxy S22. Samsung kompaniyasi yil boshining o'zida Galaxy S22 ni taqdim qildi. Bu seriyada 3 xil model chiqdi. Samsung Galaxy S22, S22 Plus va S22 Ultra. Hozirgi kunda hamma qotti telefon tutyapti, lekin Samsung Galaxy S22 telefoni juda ham kompaktni, qo'lga udobni. Orqa qismiga keladigan bo'lsak, matte steklo, yon atroflari, ramkalari metal, kamerani yon atroflari ham metal. Zo'r tomoni hamma knopkalari o'ng tomonda joylashgan. Past qismiga keladigan bo'lsak, kolonkasi, zaryadga oladigan USB porti, SIM karta tiqadigan joyi, pastida mikrofoni, pastida ham mikrofoni bor. Ekrani 6.1 dyum, dinamik AMOLED, 120 Hz ishlaydi. Steklosi Gorilla Glass Victus HDR 10 ni poddashga qiladi. Prosessori 8 yadr, Samsung Exynos 2200, 4 nanometr, video karta Samsung Eclipse 920, 8 GB LPD DDR5. Sistemasi Android 12'de ishlaydi, o'zining oblochkasi OneUI Turbo. Batareykasi 3700, yarim soat 63%, 1 soat 100% to'liq. Bu telefonimizda ichida NFC'si ham bor, Wi-Fi 6'si ham bor, BG antennasi ham bor. Bu telefonimizda ikkita kolonka past qismida, ETP qismida, hozir qo'yib eshitib ko'ramiz. Birinchi kamerasi 50 megapiksel asosiy, ikkinchi kamerasi 12 megapiksel sherik, uchinchi kamerasi 10 megapiksel telefoto zoom uchun. Endi shu rasmlarni ham videolarni ham ko'rsanglar bo'ladi, eng zo'r tomoni portretni video qilib olsanglar ham bo'ladi. Galaxy S22 telefonimizda 4K 60 ta kadr olamiz. Mikrofon, telefon o'zining mikrofoni. Stabilizatsiyalari ham yaxshi. Runi nomi ham bor. Pulni o'zi davomlar hozir. Ko'rayotgan bo'lsanglar, svetlarni cho'tki ochib beryapti. Va bunda 8K ham siyomka qilsanglar bo'ladi, lekin optimal variant 4K 60 ta kadr olganingizda yaxshi. Oldi kamerasi ham 4K 60 ta kadr olmoqda. Oldi kameralari juda ham yaxshi. Stabilizatsiyalari ham yaxshi. O'tgan bo'lsanglar. Juda ham zo'r sifatli. Maslahat beraman, oldi kamerasi ham 4K 60 ta kadr olganingizda yaxshi. Bu telefonimizdan o'ziga yarasha minuslari bor, unchalik ideal emas. Minuslari 3.5 mm audio jacki yo'q. Korobkasidan galovka chiqmaydi, faqat USB Type-C'ning o'zi chiqadi. Hamda prashipkasi hali oxirgacha yetmagan. Haligacha razrabochkalar prashipkan ustida ishlashyapti. Yana kimlardir uchun katta minus bo'lishi mumkin, qo'shimcha SD karta qo'ya olmaydi. Qisqa qilib aytganda fleshka. Bu telefonni bemalol suvda yuvsanglar bo'ladi. Bugungi kunda telefonimizdan narxi 8G 128 talisi $750, 8G 256 talisi $856. Xo'p, menga o'zimga shaxsan bu telefon yoqdi, kompaktli, studiya ham ishlaydi, rasmlari ham, videolari ham juda ham yaxshi. Plusi 8G azu bilan cheklanib qolmaysizlar, yana 8G qo'shsanglar bo'ladi, jami 16 GB bo'ladi. Bu bemalol bu telefonni 2 yil ishlatsanglar bo'ladi, indamasdan. Hammaga rahmat.